alhamdulillah vassalotu vassalamu ala rasulillah assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu hammamizga allohni rahmati barakoti bo'lsin suhbatimiz ta'sirli va foydali bo'lsin ilohim bugungi kun juma hammamizga muboraklik bo'lsin barakotli bo'lsin bugungi kunda yaxshilik fazilatlarni alloh hammamizga ko'paytirib bersin <laughs> hammamiz shu joyga ollohni buyrug'i bo'lgan juma namozini ado qilaman deb keldik, <laughs> keldik. masjidga ke, <laughs> boshqa nimaga kelish mumkin juma kunida <laughs> bilmadim endi ikkinchi boshqa nimaga kelishini lekin biz bilamiz jumaga juma o'qigani keladi har bir inson ha hammamizni bu degani niyatimiz yaxshi ibodat uchun keldik ollohdan so'raylik payg'ambarimiz aytganlar kim masjidga borsa bir qadamiga o'nta hasonot yoziladi bir qadamiga o'nta gunohi o'chiriladi bir qadamiga o'nta maqomi ko'tariladi deganlar ilohim shuni bersin ana mahalladagi odam ham kamida ming qadam bosib keladi shuning uchun aytganlar qabristonni yaqini yaxshi masjidni uzog'i yaxshi deb nimaga desa chunki masjid uzoq bo'lsa shunchalar ko'p qadam bosar ekan bizda. masalan men 14 kilometrdan kelaman yani men bu degani 14000 metr bu degani kamida 25000 qadam degan, xudo xolasa inshaalloh. inshaolloh endi ancha uzoqdan kelganlar bor Alloh rozi bo'lsin hammalaringdan har juma juma namozidan avval payg'ambarimizdan bizga qolgan meros ya'ni ilm qolgan rasulullohdan chiroyli ta'lim qolgan shuni o'rganish va o'rgatish biz ummatni burchimiz bo'ladi bugun bizga nasib qilib turibdi balkim ertaga sizga yo bolangizga nasib qiladi buni o'rgatish hozirchalikki o'rganyapsizlar o'rganyapmiz misol biz ham o'qiymiz ustozlarni mavizalarini eshitamiz shunaqa qilib biz ham o'rganamiz va sizlarga har juma kuni chiqib bir mavzu haqida bilimimiz dunyoqarashimizdan kelib chiqib sizlarga imkon darajada tushuntirishga işte harakat qilamiz bugun juda ko'p musulmonlar e'tiborsizligi natijasida bugun musulmonlar juda ko'p ishlarda juda ko'p holatlarda minusdabiz shuning uchun bugungi mavzuna hozir aytaman shu mavzuga amal qilmaganligimiz uchun ham oxirat ham dunyo ishida musulmonlarni juda ko'pi foiz jihatdan olsa yetmishdan kam bas yetmish foizdan ko'pimiz ham dunyo ham oxirat ishida biz minusdamiz shuning uchun bugungi mavzu juda zaril mavzu eshitib xulosa qilib amal qilsak inshaalloh shu minusimiz ajb emas pilusga aylansa o'zbekiston musulmonlari idoramizdan kelgan mavzu inson hayotida vaqt qadri vaqt haqida vaqt ham bu maxluq o'tgan juma aytdim shekilli bir zamonlar bo'lgan vaqt bo'lmagan vaqt bo'lmagan chunki allohga vaqt kerak emas vaqt bizga kerak vaqtlarni o'lchovini bilish uchun olloh qur'onda man oy va quyoshni berganman deydi oy va quyosh bizni vaqtlarimizni belgilab turadi oy o'zini nomi bilan oy bir oylik oyimizni bugun nechinchisi desa bundan ikki yuz yil uch yuz yil oldin bunday qarab turib bugun oyni yettinchi kuni ekan deb to'g'ri aytishgan nimaga desangiz bugun siz, siz bilan man kalkulyatorni soatni bilgandek ular oy ilmini bilgan shunga qarab bugun o'n to'rtinchi kun deb aytavergan shu darajada oy ilmini bilishgan soat nechi bo'libdi desa shunday quyoshga qarab bilishgan asr bo'libdi shom bo'libdi peshin bo'libdi bu degani oyimiz bilan soatimizni bilishligimiz uchun olloh osmonga havoga quyosh bilan oyni qo'yib qo'ygan ya'ni hisob kitoblaringni yillaringni bilishlaring uchun deydi bu degani ollohga kerakemas bu ollohga zarilmas bizga kerak sabab islom bu tartib islom bu tadbir tartib va tadbir ya'ni musulmon inson tartiblik va tadbirlik bo'ladi ya'ni musulmon insonda tartibsizlik bo'lmaydi musulmon insonda betadbir ish bo'lmaydi agar tartib va tadbirdan uzoqlashdik hayotimiz kashasi chiqib ketadi man aytaman kelayotganimda ikkita joyda svetofor o'chiq kasha meni ham ishim zarur uniki ham zarir birov asosiy yo'lga ham qaramayapti ikkinchi darajali yo'lga ham qaramayapti haligi si svetafor bandala yaratgan bu kerakmas deydigan ahmoqlarni o'shanaqai o'rtasiga qo'yib qo'yish kerak ho'p ana endi olloh shu tadbirini tartibini chiroyli o'ringa qo'ysin ish rejasi bo'lsin har bir narsada o'lchovi bo'lsin miqdori bo'lsin har bir ishni işte o'z vaqtida qilsin deb turib olloh bizga vaqt bergan hatto namozni ham olloh qur'onda vaqti bilan farz qilgan astaidu billah alloh qur'onda aytadi kanat alal kitaban solat ya'ni namoz deydi olloh mo'minlarga vaqtlik farz qilingan ya'ni o'zini vaqti bor peshon endi o'qiysan demagin vaqti bor kirish va chiqish vaqti bor kirishdan avval ham o'qib bo'lmaydi chiqishdan keyin ham o'qib bo'lmaydi ha, qazo o'qiymizku desangiz o'qiymiz lekin qazo qilib bo'lmaydi namozni qazo qilib bo'lmaydi qazo haqida o'ylamaslik kerak o'tmishdagi johiliyat paytimizdagi bilmasdan o'qigan namozlarimizni qazosi haqida boshqatiramiz lekin tushunganimizdan keyin endi qazo haqida o'ylamaslik kerak qazo yo'q bo'lishi mumkin emas tamom bandalik bilan masalan ojizmiz zaifmiz yil uch yil besh yilda bir qanaqadir bomdodmi qazo bo'lib qolishi mumkin yoki ishdan kelin bunday qarasangiz peshingaicha bor ekancha yonboshlab ola deb turganinizda shom bo'lib qolgan bo'lishi mumkin u mumkin endi u bizni bandalik ojizligimiz bu payg'ambarimizda ham qattiq jangda bomdod qazo bo'lgan ki nimaga bu bizga ta'lim banda borki ojizlik tomoni bo'ladi bu biz uchun ta'lim bu ho'p endi vaqt dinimizda qaysi darajada e'tiborga ega vaqt vaqt bu nima degani desa vaqt bu al vaqtu huval umr vaqt bu umr bu vaqt bu umr ya'ni bu nima degani bizni umrimiz sekundlardan qurilgan mana bu bino katta bino ko'rinaveradi g'ishtlardan qurilganku misol ikki yuz ming ketgandir balkim besh yuz mingta g'isht ketgandir endi bilmaymanu qurilishda man bo'lmaganman bu yerda bitta bitta g'isht ketgan sari bino ketaveradi shuning uchun ulug'lar aytadilarki kuningdan bir kun ketdimi sani jasadingdan ba'zisi ketdi degan bu degani umrimizdan ketdi bitta ketaveradi birzod aytadilarda shu zamonamizi olimlaridan biri man soatga qarab qo'rqib ketaman nimadan qo'rqasiz bilasizlar uchta strelka bo'ladi soatda man uchta ekan o'zi mana bu kaltarog'i soat mana bu bitta uzunrog'i minut bo'ladi bitta doim tinmaydigani bo'ladi sekund bo'ladi yana ham kuchliroq soatlarda to'rtta bo'ladi doli sekund bo'ladi ya'ni sekundgacha bo'lgan oraliq bo'ladi yo elektron soatlarda bo'ladi yuz bo'lgandan keyin bitta sekund bitta urib qo'yadi shu bitta sekund oltmish turgandan keyin mana bitta minut bunday jilib qo'yadi mana u minut bitta oltmishcha jilgandan keyin manbu bitta jilib qo'yadi to'g'rimi bu degani bizni umrimiz o'sha soatga qarab qo'rqib ketaman deganlari sekunddan sekunddanber bitta urganda umrimdan bitta ketyapti ya'ni qabrga yaqinlashib boryapman shundan qo'rqaman degan ekanlar qo'rqish qanaqa u zotlar o'limdan qo'rqmagan o'lgandan keyin nima deymandan qo'rqqan biz shundan şun, qo'rqishimiz kerak nima deyman ko'p aytamanu nima deymiz o'tgan jumadagi mavizani ham eshitdim iç, hali hali eshitdim nima deymiz degan ekan man nima deymiz o'shuni eshitib turib o'zimga aytdimda de, nima deysan san haqiqatan nimadir xatolar hammamizda xato kamchilik o'tmish bunday orqaga qaytaverasizu kecha ilgari kuni o'tgan yili bir oy yetti oy sakkiz oy ishlarimizga tavba qilganmiz tavba qilyapmiz lekin tavba qabul qildimi degan hali savol osti под вопрос di deydiyu bu turibdi hali sizni tavbangiz mani tavbam qabul bo'ldimi biz payg'ambarimiz alayhissalom hadislarga amal qilamiz uantum muqinuna bil ijaba allohga shu darajada ishonib duo qilinglarki albatta olloh doimiy ijobat qiladi qiladimi emas qiladi nimaga biz shu robbimizga ishonib yurakdan duo qilyapmizmi ijobat qiladi olloh bu degani yurakdan tavba qildikmi olloh qur'onda aytgan man tavbegni qabul qilaman va kechiraman degan bizni umidimiz qabul qildi va kechirdi biz noumid bo'lmaymiz biz lekin qabul bo'lmay qolgan bo'lsachi degan g'am ham bo'lishi kerak shuning uchun payg'ambarimiz alayhissalomni hadislari bor man payg'ambar bo'lsamda bir kunda yuzdan ortiq istig'for aytaman deganlar payg'ambardek zota yuz ellik foiz u million trillion foiz jannatga kirishlari aniq chunki o'zlari aytganlar jannatga birinchi man kiraman deganlar mandan keyin qolganlar kiradi deganlar shu zotki ey xudo kechir kechir degan so'zni bir kunda yuzdan oshiq aytganlaridan keyin endi siz va manga yo'l bo'lsin tavbani unutishga yo'l bo'lsin vaqt bu umr vaqt shunaqangi qimmatbaho narsaki dunyoda vaqtdan qiymat narsa yo'q kim uchun aql egalari uchun bir hakim aytgan ekanlarda hakim o'sha şey, hakimlar ulamolar salaf solihlarni gaplari deb keltiriladi shunaqa o'rinlarda ko'proq ism keltirmaydi shu hakimlar aytdi ulamolar aytdi salaf solihlar aytdi deb shunaqangi nasihatlarni aytadilarda bir hakim aytgan ekanlar ahmoq bilan aqlli odamni shundan ajratsa bo'ladi deydi aql egalari uchun eng dunyoda qimmat narsa vaqt hisoblanadimi ha vaqt hisoblanadi bu degani ahmoq odamlar uchun dunyoda eng arzon narsa vaqt hisoblanadi bu nima degani aql egalari vaqtini hech qachon bekor o'tqazmaydi degan yani. aqlsiz ahmoqlar vaqtini behuda o'tkazadi befoyda o'tkazadi ya'ni foydasi yo'q ish bilan o'tkazadi musulmonni bo'sh vaqti bo'lmaydi bu nima degani musulmon yo dunyosiga yo oxiratiga foydasi bor ish bilan band bo'ladi televizor ko'rsa ham hatto dunyo va oxiratiga foydasi bor narsani ko'radi internet titsa ham megabayt ishlatsa ham o'tirsa ham tursa ham uxlasa ham tafakkur qilsa ham kofe ichib o'tirsa ham dunyo va oxiratga foydasi bor ish bilan band bo'ladi bu nima degani ovqatlanib ham kompyuterda ish qilib o'tiris degani emas bu nimadir ishni plan qilib o'tirish kerak tafakkur qilib o'tirish kerak yo kim bilandir nimadir haqida gaplashib o'tirish kerak Tafakkuran ham bitta ish bu tafakkur bizga ollohni tanitadi shuning uchun fikrsiz odam ollohni tanimaydi nimaga chunki hech nima haqida u fikr yuritmaydi u robbisini tanimaydi u odam tafakkur qilgan odam keyin yomon ishlardan uzoqda yaxshi ishlarga yaqin holatda bo'lgisi keladi nimaga tafakkur qiladi yomon ishga jazo muqarrar bo'lsa yaxshi ishga mukofot aniq bo'lsa qo'y deydi nima qilaman deydi o'zimga ma muammo qilib deydi shu lazzatni shu rohatni shu boylikni shu yomonlik bilan orttiradigan bo'lsam kechdim buni deydi qo'y bu emas menga deydi yani mana ichimizda nechitamiz didik shu ishni işte. i deymiz ham xudo xohlasa